Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Bu audio müracaatım bugünkü günde Abror Muhtar Ali Hafizahullah domlaga turli xil qo'shtirnoq ichidagi hujumlarni uyushtirayotgan insonlarga va bloggerlarga. Men bu odamlarda 99.5% ilimsiz deb bilaman. Yarim foizi muallimi sonini o'qigan yo o'qimagan, unisini ham gumon noma'lum. Chunki ilmli odamni qadrini faqatgina shu ilm o'qigan, ilm yo'lida ozgina bo'lsa ham yurgan odam buni qadriga yetadi. Men bularga ko'p bu yoqdan gapirmayman. Faqatgina Alloh taoloning ba'zi oyatlarini, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning hadislarini, salaf ulamolarning ba'zi so'zlarini keltiraman. Zero Alloh taolo aytganki, "Va zakkir fa inna zikro tansa'ul mu'minin" deb bizga marhamat qilgan. Eslating, albatta eslatishlik mu'minlarga foyda beradi. İnşallah mu'min bo'lsa bu murojaatimizdan xulosa chiqaradi degan umiddamiz. Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadiki: "Estaizu billah yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat." Sadaqallohu al-azim. Alloh taolo sizlardan iymon keltirganlarni va ilm ato etilgan kishilarni darajasini ko'taradi deyapti. Bu yerda ilm ato etilgan kishilarni darajasi iymon keltirganlarni darajasidan yuqoriroq bo'ladi. Ular iymon keltirgan hamda ilmli kishilar. Yana boshqa bir oyatda qul هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ Aytingi Muhammad alayhisalom, bilgan zotlar bilan bilmagan zotlar barobar bo'ladimi? Ya'ni bilgan zotlar bilan bilmagan zotlar barobar bo'ladimi deb Muhammad alayhisalomga Alloh taolo oyat nozil qildi. Yo'q, barobar bo'lmaydi, hech qachon barobar bo'lmaydi. Alloh taolo Qur'oni Karimda bizga qanday qilib duo qilishlikni o'rgatgan. Bu duoga e'tibor bering. Va qur robbi zidni ilma. Ey Robbim, ilmimni ziyoda qilgin deb ayting, deyapti. Ya'ni duo bu. Quvvatimizni ziyoda qil, pulimni ziyoda qil deb ayting demayapti. Ilmimni ziyoda qilgin deb ayting deb duo o'rgatyapti bu yerda. Ilmni qanchalik ulug' ekanligiga yana bir ishora bor. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'zining hadislarida marhamat qiladiki: "Man yuridillahu bihi khayron yufaqqihu fid-din." Alloh taolo kimga yaxshilikni ravo ko'rsa, o'sha kishini dinda faqih qilib qo'yadi, ya'ni dinni tushunadigan qilib qo'yadi. Deb Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'zining muborak hadisida bizga marhamat qilyapti. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yana boshqa bir hadisda aytadiki: "Kun aliman aw mutaalliman aw mustami'an aw muhibban." Yo olim bo'linglar, yo ilm o'rganuvchi bo'linglar, yo ilm eshituvchi bo'linglar, yoki shu ilmni yaxshi ko'ruvchi bo'linglar. Oxirgisi 5-inchisi bo'lmanglar dedi Muhammad alayhisalom. Ilmga e'tiborsiz bo'lmasimiz kerak. Ya'ni ilmga e'tiborsiz bo'lmanglar, halok bo'lasan deyapti. Kim ilmga e'tiborsiz bo'lsa halok bo'lasan. Biz ilmga e'tiborsiz emas, biz emas, ba'zi shu hujum qilyatib ahli ilmga, ulamolarga tosh otayotganlar e'tiborsiz bo'lmayapti. E'tiborsizligidan ham o'tkizib yuboryapti bular.
Nima qilib tuhmat bo'xtonlar qilib, u odamni shaniga falonchi domla deb turib, har narsa og'zidan kelganini qaytarmayapti. Faqat ish kishiga havas qilsa bo'ladi, dedi Muhammad alayhisalom. Ha, sahiy boy hamda ilm o'rganib, o'rgatuvchi olim. İnşallah biz bu ustozimizni o'rganib, o'rgatayotganiga biz guvohmiz. İlim ahlini hurmat qilish haqida. İlim ahlini hurmat qilishlik haqida. Ali roziyallohu anhu aytadi: "Menga bir harf o'rgatgan kishini quliman. Xohlasa meni sotsin, xohlasa qullikdan ozod qilsin, xohlasa qul qilib ishlatsin. Menga bir harf o'rgatib qo'ydimi, bo'ldi. U amal qilmayapti o'zi." O'zi falonda qayu, o'zi fistonda qayu emas. Sen ilmini ol, u yog'iga aralashma. U o'zi javob beradi. Shayxul Islom Sheroziy hazratlar aytadiki, kim farzandini olim, fozil bo'lishini istasa, ulamolarni va ilm yo'lda yurgan kishilarni hurmatini joyiga qo'ysin. Bular hurmatini joyiga qo'yish emas. Ular bo'xton qilyapti. Tuhmat qilyapti. Ya'ni shaxsini yomon ko'radi, shaxsini yomon ko'radi. U nima gap aitsa ham noto'g'ri bo'laveradi. Nima gap og'zidan chiqsa, u noto'g'ri. Sabab shaxsini yomon ko'radi. Chunki odamlarda shu odamlarda zurriyoti qanaqa odamlar bo'lar ekan. Seni ota-bobang falon ulamoga yoki falon domlaga nasıl orqasidan bir tuhmat qilib yurgan odam edi ekan desa nevralari qay ahvolga tushadi? Shuni bir o'ylab ko'rsam ekan shular. Imom Buxoriy Makkada edi. U zotni ustozi bir kishidan xat yubordi. Xatni olib kelgan kishini yaxshi kutib oldi va hurmat ikrom ko'rsatdi. Bu ya'ni ustozini nomidan keldi. Ustozini maktubini yetkizdi. Oddiy maktub. Lekin unga shu darajada hurmat ikrom ko'rsatdi. Kim? Imom Buxoriy. Ustozini hurmatini joyiga qo'yibdi. Harun ar-Rashid o'g'illarini ilm va odob o'rganish uchun bir olimga shogird qilib beradi. Bir kuni olim tahorat olayotganida o'g'illarini suv quyib berayotganini ko'rib, jahli chiqdi. Ya'ni tarat olyapti ustozi, xalifaning o'g'li suv quyib beryapti. Xalifa u ustoziga qarab aytdiki, "Men farzandimni sizdan ilm va odob o'rgansin deb jo'natgandim. Nega bir qo'li bilan suv quyib, ikkinchi qo'li bilan yuvishini buyurmaysiz?" dedi. Ya'ni bu bizning o'g'limiz taratizga ham suv quydiryapsizmi? Mas. Ya'ni tarixda ulamolar, ilmli insonlar shu darajada hurmat qilingan. Shuning uchun ularning bolalari katta-katta Imom Buxoriy, Imom Muslim, Imom Termiziylar bo'lgan. Shularning ota-onalari ilmlilarni hurmat qilgan. Ha, bu o'zi amal qilmayapti, o'zi falon, buni og'zi manaqa, yo'q. Sen uni og'ziga ham xo'ja emassan, shaxsiy ishlariga ham xo'ja emassan. O'zini hayoti, o'zini hayoti. Sen ilmini ol, amal qil. Bo'ldi, ketaver. Domla haqida sen qiyomatda so'ralmaysan. Domla sen haqingda so'ralmaydi. Shaxsiyat rol o'ynamaydi. Faqat bu yerda domla dinni yetkazyapti xolos. Alloh taolo Abror Muxtor Ali domlani va shular qatori dinga xolis xizmat qilayotgan ahli sunna va jamoa ulamolarini Alloh taolo o'zining himoyasiga olsin. Ustozlarimizdan Alloh taolo rozi bo'lsin. Inshaalloh jannatlarda payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni
suhbatida katta davra qurib o'tirishlikni Alloh taolo nasib qilsin. Subhan robbika robbil izzati amma yasifun. Vassalomu alal mursalin va alhamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.